Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz do'stlar, sizlar bilan yana Vulqon Uz. Hurmatli obunachilar, biz bugun Namangan viloyati, Namangan tumani Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Ya'ni Muboshir akamizni qo'ralaridan qo'ylarni chiqarishga shaylanib turibmiz. Xudo xolisa video davomida ularni bo'ybaslari, narx-navolari haqida sizlarga ma'lumot beramiz. Xo'p. Yaqinlashib qoldi. Ko'plab akalarimiz mashaqalarni qidirib yurishgani aniq. Xudo xolisa mana video davomida to'liq ma'lumotlarni berib sizlarga bo'ybaslarni o'lchab berishga harakat qilamiz. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? Sonlaringiz yaxshimi? Sizlar bilan charchamasdan. Soni nechta endi bularni? 10 ta deydi. Soni 10 ta. Qayerdan kelgan? Yo, yemdagi qo'ylarmi? Qirg'izistondan kelgan, oldin Bishkekdan baqilayotgan qo'ylar. Ha, o'zingiz olib kelib boqyapsiz ham qo'ylaringizdan-a? 5-6 oydan beri uyda turgan. 5-6 oydan beri yemlanib turgan. Xudo xolasa etlari yaxshi, Xudo xolasa aka. Badanlari zo'r. Bu yoqqa bir haydab ko'rsataylik, yana bir yurishlarini obunachilarimizga ko'rsatib beraylik. Hammasi 2 tish ko'rgan. 2 tish yosh. Kelganda qo'zi edi. Aha. Shundan bir qo'rada turgan. Ha, shundan bir baqilyapti. Xudo xolasa sinovdan o'tgan o'zingizni qo'ylaringiz aka. Ha, uyda turgan. Qo'zini 5-6 oyda qanday bo'lar ekan deganlar, mana mahinaqa bo'ladi. Mashinaqa bo'ladi, o'sha Qirg'izistondan kelganlar aka. Baqilgan qo'ylar mana shular Qirg'izistondan. Olib kelganingizda qanaqa edi go'dasi bir taxminan? Go'dasi 2.5 million, hozirgi 2.5 million. Bir 70 plus 75 75 plus qo'ylar. Aynan, o'zingiz. Hurmatli obunachilar, mana 5-6 oyda mana shu ko'rinishga kelar ekan. Xo'p, endi buni birontasini bo'ybaslar o'lchab ko'rsatib beramizmi? Mana metr bor. Kommentda oldin to'sib turibdi. O'zgarishiga ham baho berib o'tib ketishadi, bo'ybaslarni uzunligiga ham baho berishadi obunachilarimiz. Mana hurmatli obunachilar. Yemga sig'may ketyapti aka. Qorada tursa shuda. Yotqa ham bo'laveradi ammo qorasi sariq. Xolasa. Hozir akamizni nomerlari bo'ladi ekranda, qiziqqanlar aloqaga chiqaverasizlar. Hozir rasa sezon, hamma qidirib yuribdi-ku. Zotga ham masalan to'y poylagan to'g'ri kelaveradigan variant. Xo'p, mana yerga qo'ydik hurmatli obunachilar. Xo'p. Necha? 90 ga to'g'ri kelyaptimi? 90. 90, hurmatli obunachilar. Mana. Shek ko'tgan hammasi. Mana hurmatli obunachilar. Nargidan o'ri targ'ili buni katta shekilli aka. Ha, ikkitasi bo'yi baland. Bundan baland, ha? Ashlar zotga bo'ladi. Hurmatli obunachilar. Bo'y baslar nima deydi? Endi buni junini olingandan keyin, pardozi berilgandan keyin yana ham ochiladi. Endi hozir biz promoy qoradan to'g'ri olib chiqdik aka. Ha, qoradan to'g'ri chiqdi. Pardozanda hozir bo'lgani yo'q, haligi savdoga tayyorlanib pardozi qilingani yo'q. Xo'p, bu ko'rinmayapti quyoshda. Bu salkam 90 chiqyapti aka. 88 mi shunaqa chiqdi. Mana orqalardan ham olamiz. Sog'liqlari hammasi yaxshi, Xudo xolasa aka. Yebishlari zo'r. Yebishlari. Yana birontasini ko'rsatamiz. Qani, hozir bittasini boshda ishonmadik. O'shani bir ko'rsating, shu juda yirik ko'rindi aka. Mana junini olsa to'g'lanib ketsa kerak, Xudo xolasa aka. Ha, zo'r chiqadi, junini olsa keyin ko'rinar ekan. Mana. Mana shu ham. Kallalariga ham e'tibor berasizlar, hurmatli obunachilar. Metrda olib o'tiring aka siz. Xo'p, mana bunaqasiga. Bu 90 plus aka, 90 ustida turibdi. 90 dan baland, 90 plus bo'lib turibdi bu. Hurmatli obunachilar. Bu ham shek, ha? Hammasi bir partiya deyapsiz, to'g'rimi? Ha, hammasi shekka o'tgan. Xo'p, hammasi shekka o'tgan. Bularni endi aka eng qiziq joyi. Narxlarni qanaqa qilib beramiz? Yo'lida chiroyli narxlarda qilib bering. 100 dollar, 800 dollar emas, 6 milliondan hammasi. 6 million. Jicha qimmat emasmi aka? O'tib beramiz hammasi. Yo'lida qilib chiroyli narx eting. Obunachilarimiz qiziqib aloqaga chiqsin, to'yga desa to'yga, zotga deysa zotga. Bo'ldi, 100 mingni o'tib beraman. Endi mana shunday qo'ydan 100 ming o'tsangiz, 200 mingni o'tib beraman. Hammasini olsa 58. Dangal bitta o'ting, xayrni ham yana qilib beradigan qilib men so'ramay. Bo'ldi, 58 dan xayri ham bor. 58. 57 dan borsak nima bo'ladi? Bo'ldi, 57 dan telefon qilib so'rasangiz, aloqaga chiqaverasizlar. 57 dan xayrni ham. Hammasini olsa, bitta ikkitaga kelishamiz. Kelishlarda, bitta ikkitadan plus minus bo'ladi. Xo'p, hammasini olganga 57 dan xayrini qilib beriladi, hurmatli obunachilar. Bo'y baslarni ko'rib turibsizlar, mana qo'y.
Masalan, bugun bir to'ytonoqqa haydasa ham bo'ladigan bo'lsa, zotolaman desam, to'g'ri kelaveradigan variantlaridan. Qo'y hozir Namangan viloyati, Namangan tumani, Tepaqo'rg'on qishlog'ida turibdi. Dastavkalarni nima qilib beramiz aka? Dastavkasi Toshkentgacha. Toshkent. Uyog'iga kelishilgan holda. Vodiy bo'ylab Toshkentgacha bepul yetkazib beriladi. Uyog'iga kelishilgan holda. Mana hurmatli obunachilar, aloqaga chiqarasizlar. Zotga ham bo'laveradi, olaman deyshkanlarga. Zotga ham bo'laveradi. Ishlaveradi. Zo'r gavdavosh hammasi. Hamma tomonlarga kelaveradi. Hurmatli obunachilar, yana tishi buzgan, raz o'zgarishiga kelsa, yana ham o'zgaradi qo'ylar. Masalan, tishi buzgandan ko'zi raz qo'yib yuboradi-yu. Xudo xolasa. Qancha kashdan? Jullarni biroq qo'ymabdi bularni bir yana ham go'zallashtirib. Ha. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. Yana agar alohida bir video qilib ber deydiganlar bo'lsa, video qilib tashlab beraveradi. Video qilib tashlab beraveraman. Telefon qilsangiz, 3 ta, 3 ta olaman deganlar. Behijolat aloqaga chiqaverasizlar. Nechta bo'lsa ham aloqaga chiqib, telefon qilsangiz, telefon qilgan odamni xudo xolasa muomalasi qilib qo'y sotiladi. Ish bitirib beriladi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana yana yaqinroqdan ko'rsatib beray, ko'rsatmadi, ko'rsatmadi deganlarga. Mana bu vaqtlari orqalardan ko'rib turibsizlar. Oldinlardan ham ko'rsatdik. Ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib beraver, chiqib akalaringizni aloqaga chiqaverasizlar. Aka Vulqonni aloqaga chiqsa, dangal-dangal o'tib, chiroyli namunada beriladi. Zobunachilar yo'lida qilib. Hurmatli obunachilar, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana mash qo'ylar, bosib yuborasizlar. Mana hurmatli obunachilar, navbatdagilari boqmalardan so'raganlar uchun mana mashinani ham hadimi yem beriladigan bo'lsa, hadimi o'shalarga yetib oladi. Mana bo'y bastlarni. Mana katta itda narigilar olib kelgan. Kelgan paytida? Ha. 6 oyda shuncha bo'ldimi, 5 oydami? Dekabrdan birin boqilyapti. Dekabr. Oldin to'sqichadi. Hurmatli obunachilar, 7 oy bo'ladimi? 7 oyda shu darajaga yetibdi. Natija zo'r, yomon emas. Soni nechta endi aka bularni? Bayda 35 ta. 35 ta? Ha. Qirg'izistonmi bular ham aka? Ha, Qirg'izistonniki bular. Qirg'izistondan kelgan qo'zilarimiz. Soni 35 dona, hurmatli obunachilar, asosan mana kashtanlar. Tozalaridan, ha. Zo'r bo'lib ketadi, xolasi. Rang ro'yi toza, yebishlari yaxshimi aka? Yebishlari zo'r. Bu shanba kuni kelgan, o'shandan buni turibdi. Sog'ligi qanaqa sog'ligi? Sog'ligi zo'r, 1 hafta 10 kun sinab olishaveradi. 1 hafta 10 kun hurmatli obunachilar sinab ko'rib olsangiz bo'ladi. Endi masalan yebishlarni bari so'rab olamiz, endi bular ham yebishi yomon bo'lsa olmaydi. Bir haftaga sinovi bor, xotirjam, zo'r javob. Mana hurmatli obunachilar, endi biz ham bari o'rtadagi odammiz, siz bilan obunachilarimiz o'rtasidagi hamma narsani so'rab, ularga yetkazib berganimiz yaxshida. Mana bo'y bastlarni ko'rib turibsizlar. Yana o'zingiz bir ushlab ko'rsatasizmi, bir bo'ylarni ko'rsataylik? Ha, o'sha shirakqa bir chang ketyapti. Ushlab turibdi, o'yo. Obunachilarimiz yana ko'rsatmadi deb xafa bo'lishmasin. Mana hurmatli obunachilar. O'zi tulaydi, qarang. Mana ishlatdi. Ha, bular o'zi tulaydi. Kim bilar? Xo'p, 75 plus ekan aka. Salkam 80 ga boryapti. Qo'yaveram. Olmas, zo'r. Borib ushlab kelaman, deb xohlaganim. Yo'lingizdan chiqqanini ko'ring. Ana. O. Otdan qandosh bo'lish kerak-a? Mana tuyog'iga qo'yilyapti. Bu ham shunaqa chiqyapti. 80 ga yaqin ekan. 80 ga yaqin. 75 ga olishaveradi. 75 quyuq suvni 75 ga beraveramizmi? 75 ga olishaveradi. Sonini 35 ta dedik. Yebishlarini yaxshi dedik, bir hafta garantiyasi bor dedik. Bularni dastavkalarini nima deymiz endi aka? Hammasini olishsa bular ketaveradi. Samarqandgacha bepul qilib beraman. Samarqand undan oyog'iga kelishilgan holda. Quyuq suyuq olaman deganga, hurmatli obunachilar, bir qo'ra qilib tashab qo'ysalaring bo'ladigan variant, masalan, oldi o'stiraman degan akalarimiz bo'lsa, bir qo'ra qilib tashab qo'ysa bo'laveradigan holat. Narx arzon. Yo'lida qilib beramizmi? Narx yengil. Narx haqida gapirib qo'ydingiz. Narxini necha pul qilib beramiz aka? Narx 2.5 dan. 2.5 dan endi arzon bo'lmas, sal yo'lda qilib beravering. 24 dan. 24 emas, 23 dan qilib bering, xudo xolasa aloqaga chiqsa xayr ham ozmoz qilib bering. 24 dan yaxshi. 26 etib qo'ying. Yo'q, 24 dan yaxshi. Bo'y bastlari ham yomon emas endi. Siz bilan birinchi ishlab turibsiz. Hammasini olsa siz obunachilaringizga kelib. Bor boringa, hurmatli obunachilar, aloqaga chiqaverasizlar, dastavkalarni uyushtirib berishadi. Ishlariga mana. 50 va 24 da.
Tanlovsiz endi 1 so'm plus minus bo'ladi. Aloqaga chiqaramiz, hurmatli obunachilar. Kelib ko'raman deganlaringizga kelib ko'rsalar ham bo'ladi. Mana video xudo xolisi tez orada YouTube kanalimizga chiqadi, Instagram kanalimizga ham chiqadi. Kelib ko'rmoqchi bo'lgan akalaringiz bo'lsa, shoshilib aloqaga chiqaverasizlar, sababi asosan qo'ylar 1 soat 2 soatda sotilib ketyapti. Endi ular aloqaga chiqib, ustida bari ko'rganga yetmaydi. Ustiga ustida kelib ko'rganga yetmaydi, barib aka. Ha, kelishsin. Xohlovchilar bo'lsa, kelib ko'ringlar, bo'lmasa aloqaga chiqsalaring, chiroyli qilib, telefon orqali ham yana videolarga olib tashlab berishaveradi akalarimiz. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Endi navbatdagilar qanaqa? Bulardan kattami, kichikmi? Kichikroq, mashinadan kichikroq. Ularni ham yengil qilib beramizmi? Ha, ular yengil pul bor. Bo'ldi, endi ularni ham olib chiqamiz, aka. Hurmatli obunachilar, mana puli yengilidan navbatdagi partiyalarni ham olib chiqib oldik. Soni 2, 4, 6, 8, 10 dona ham aka? 10 tan soni, ha. Soni 10 dona. Puli yengilar bularni, xudo xolasa. Bularni xudo xolasa. Bo'ybaslari qanaqa endi bularni? Bo'ybaslari 70 plus. 70 plus. O'lchadan olaveramiz. Ularni ham ko'rsatamiz, ha. Yebichlari yaxshimi, sog'liklari? Yebichlari zo'r, ha, sinovdan o'tgan bular ham. Shular sal maydaroqlari-da bular. Ha, bundan oldingi julli partiyani. Ha. Hammasini bashalardan qarang, toza. Toza, ha. Ularda o'rnashlar, mana yuzlari toza. Hozir birontasini ushlab ko'rsatib beramiz. Ko'rib baho berasizlar. Hammasi sog'lom. Sog'lom, yebichlari zo'r. Yebichlari zo'r, sinovdan o'tgan. Mana beton yaxshi bo'ldi, lekin mana yerga qo'ydik. 75 chiqibdi bu, 70 plus beryapsiz. 70 plus qolishaveradi. 70 ligi yo'q o'zi. Salkam 80 chiqyapti. Hurmatli obunachilar, haligita bu. Xursand bo'lishadi uyga borgandan keyin. Xohlasa, ha. Xo'p, yana birontasini ushlab ko'rsating, nechi chiqar ekan. Mana shu eng kichigiga o'xshayapti. Mana shuni ushlanchi. Mana shu eng kichkinasi ekan, to'g'ri. Hurmatli obunachilar, bo'ybaslari bo'yicha bir fikr bildirib o'tib ketinglar. Mana shu betonga chiqaring, mana shu yaxshi ekan. Mana ikkilamni o'lchaysizda. Mana. Mana shu 70 ekan mana. Aha, mana shu 70 chiqyapti. Mana. To'g'ri. Hurmatli obunachilar, nariklari mana o'zi ham ko'rib turibsizlar, bunga nisbatan yirikroq. Endi 1 sm plus minus. 1 sm plus minus. 75 chiqsa xursand bo'lishaveradi borganda. Bonus ha qolgani. Ha, mana mana shu bittasi kichikroq, mana shu 70 chiqdi. Aha. Qolgani 75 dan baland ham chiqdi, ko'rdingiz. Xo'p, to'g'ri, 75 gacha chiqyapti, hurmatli obunachilar. Endi 1 sm plus minus bo'yi ham aytib o'tib ketdim. Xo'p, yebishlarni yaxshi deyishyapti. Samarqand. Yebishlar zo'r. Bularni ham dastlab kelar Samarqandgacha mi aka? Samarqandgacha hammasini olsa. Bir joyga olinsa. Ha, bunda yur. Mana. Orqalardan sog'lom bular ham. Orqalardan chiroyli qilib ko'rsatib qo'yaylik, endi hurmatli obunachilarimiz buni qiziqqanlar ko'rsin. Yana haligi to'liq ma'lumotini bermadi, xafa bo'lib qolmanglar-da. Mana hamma narsasini qo'ldan kelgancha ko'rsatib beryapman. Iloji boricha qo'ldan kelgancha. Xo'p, aka, bularni narxini bo'ladi, yaxshiroqni qilib aytaymi? 22 dan. 22 dan. Sal yo'lda qo'yib bering. Narxlari arzon bo'ladi dedingiz u. Xo'p, 200 mingdan kam bersiz, 2 million 100 dan. 2 million 100 dan xayrini ham qilib berasiz. Dastakasi bor, xayrini ham qilib beraman. Telefonda o'tib ham. Aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa telefon qilib muomalasini qilinsa, xudo xolasa chiroyli narxlarda qilib berishadi. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. 2 million 100 mingdan xayrini qilib beriladi. Yebishlari yaxshi. Bir hafta garantiyasini berishyapti. Samarqandgacha dastakalarni yetkazib berishyapti. Xohlasa zo'r, baraka topadi oyog'imdan. Yengil qilib beraman. Xohlasa bir qo'rag tashlab qo'yasiz, yengil-yengil yem berib yursangiz ham bo'ladi. Bo'lmasa masalan, siz yemga tashlasangiz ham bo'ladi, hurmatli obunachilar. Mana. Soni 10 dona, aloqaga chiqib olasizlar.